Hammaga assalomu alaykum. Men esa to'ylarimdan bo'shab uyga kelib, mazza qilib serial ko'ryapman. Zimorodok degan serial. Qiynalib ketdim. Qachon bular birga bo'lishadi bilmayman. Balki 2-chi sezonda, lekin men 1-chi sezon ko'raman. Им так идет моя масочка Сейран и Ферид. Какая я, оказывается. Маска у раз узор черки алия. Futbol cozbası devam etedi. APL şiddeti, La Liga kudreti, Asire'nin kütülmeyen bakstarı. Milyonlar oyunu tomoşa kılıp tülüşleyin. Kampanya göz şöleyi komentar edin. Yenge rohkat tanıtıcılar için 100% bonuslar takdim etedi. Mana mening Qumqo'rg'on shahrimni bir oralab ko'ring. O'zi bitta asosiy ko'cha bor. O'yilib, baqqaqa botib, qishda o'quvchilar loyga botib keladi. Yozda tuproqqa botadi. Ko'pincha taksi mashinalarida yuraman qishloqning ichida. Shu tars etib bitta mashinaning balonni yerga tushsa, onangizga rahmatullah, pulni yemay bola chaqaning go'shini yegin deb taksilarni gapirgan gaplarini eshitganman. Mana endi shuni chiqarganimdan keyin Menga yor bo'layotgan qiz. Menga xiyonat qilmang. Aksiz holda badalini qoningiz bilan to'laysiz. Yaramaslar. Lekin tomosha beringlar. Qo'shig'im yaxshi, sizga bitta layk. Iltimos qilaman, ismim Qodirbek. Siz uchun bitta qo'shiq aytib beraman. Yo'llarimni ayro qilib, muhabbatim arzon bo'lib, endi menga yuzing burib, meni yo'qlab kelgan emas, sanyor. Dunyo shartiga qo'nib bo'lganda, umid gulim so'nib bo'lganda, devorgani nurib bo'lganda meni yo'qlab kelgan emas sanyor dunyo shartiga qo'nib bo'lganda umid gulim so'nib bo'lganda devorgani nurib bo'lganda meni yo'qlab kelgan emas sanyor ketgan eding kulib kulib yuragimdan yulib yulib ko'zing yoshga to'lib to'lib meni yo'qlab kelgan emas sanyor meni yo'qlab kelgan emasan yor shu erkayman degani salom qillas deb yozib o'tirmasdan karta endi qancha bor deb so'rasa-da ma 100 deyman u 9900 ta shima karta endi pochka bo'lsin deydi ana sevgi anaqa sizniki bitta deb mana munosabatlar salom qillas deb qo'lingizni ham ortib o'tirmaysiz сразу tashlab berasiz i vse devushka tvoya Talabalar, qani aytingchi, qaysi chiqib plomba qo'yishimiz kerak? Mana bunisiga. Noto'g'ri. Tezroq. Xo'sh, demak yana bir marta urinib ko'ramiz bolalar. Hop. Uloy, buloy qaysiga plomba qo'yay? Ana endi qaysi chiqga kim javob beradi? Abi ne kılıyordu bu? Ye. Al bu. Ya. Abinin balayınca bu. Ye rahmet. Allah razı olsun.
İçini açın! Safetki bana kuru. Dem bana, 3. yılligimi topsa, bitti Ferrari bile, Lamborghini, soğuğa. Cevap, top ilaçı. Assalomu alaykum. Qora suv, black water. O'tiringlar, o'tiringlar. Sekirlar. Ey, pulni Yetib keldi. Rahmat, aka. Abdushi. Yomon qildim de, lekin. Tushunmadim. Sezib qolish shekilli. Keyin safar unaqa reski tormoz bermang, ukam.